Yorim, xabaring yo'q mendan, xabaring yo'q. Ko'nglimni yorat desam yorim. Afsus, xabaring yo'q. Demak, ko'ryapsiz, ertadan boshlab bemalol Farangiz coverlar tayyorlasa bo'lar ekan Abdurashid akaning qo'shiqlariga. O'zingiz ham sezib turgan bo'lsangiz kerak, bugungi studiyamiz mehmoni kim ekanligini. Demak, studiyaga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist e'tirof mukofoti sovrindori Abdurashid aka Yo'ldoshovni taklif qilamiz. Abdurashid aka, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Kelibsiz Abdurashid aka. Assalomu alaykum. Rahmat. Xayrli tong. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Abdurashid aka bilan suhbatni boshlashimizdan avval qisqagina reklama bor, undan keyin suhbatga qaytamiz. Abdurashid aka hozir jonli ijroda bir xirgoya qildilar. Umuman savolim umumiy, ya'ni sizni qo'shiqlaringizni boshqa yoshlar kuylasa, sizni munosabatingiz qanaqa bo'ladi? Hamma ham sizni darajangizda. Juda ham xursand bo'laman. Nimagaki, o'zi aslida bir san'atkor qo'shiq tayyorlasa, qo'shiq ijro etsa, u qo'shiqni boshqa san'atkorlar ijro etishini o'zi u san'atkorning baxti aslida. Men bundan juda ham xursand bo'laman. Hozirgi ijrolarini eshitib juda ham xursand bo'ldim. Nima deydi? Hozir reklama paytida siz aytib o'tdingiz, falsh yo'qmi dedim. Juda ham ajoyib kuyladingiz. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Bu gaplaringizdan keyin boshlovchilikdan xonandalikka o'tib ketgan bir nechta insonlar bilaman. Barincha o'tib ketmasalar kerak degan umiddaman. Yo'q, o'tib ketish niyatim yo'q. Abdurashid aka, endi sekin savollarimizga o'tsak. Mana siz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistsiz va bundan tashqari 2015-yilning dekabr oyida e'tirof mukofotiga sazovor bo'lgandingiz. Savolim shundaki, bugungi kunda negadir kamnamosiz? Balki men sizning ijodingizdan bexabardirman, lekin nazarimda turli telekanallarda avvallari sodda til bilan aytganda qo'shiq va kliplaringiz tez-tez aylanib turardi-da. Hozir negadir unday emas. Bu umuman olganda muxlislarning savoli. Balkim shunaqa bo'lishi ham mumkin, lekin shaxsan o'zim tinim bilmasdan harakat qilamiz ijodimizni. Xudo xohlasa yaqin kunlarda yana yangi kliplar bilan muxlislarni xursand qilaman degan harakatda yuraman. Mana Abdurashid aka, konsertingizning nomini ko'rganimda bir shirin degan nom edi. Ya'ni qarab nimaga unaqa qo'ygan ekanlar? Hammani konsertida har xil nomlarni ko'rib savol paydo bo'ladi-ku. Menda ham shu savol paydo bo'ldi. Ya'ni konsertingizning nomi aynan nimaga shunaqa nomlandi? Bir shirin degan so'z biz endi ko'pchilik o'sha ijodkor ustozlarimizga, do'stlarimizga, yaqinlarimizga bilan maslahat bilan qilinadi albatta. Bir shirin degan so'zni o'zi bir kayfiyatni ko'taradigan so'z deb qabul qildik. Ishtahani ochadi. Bir shirin deganda juda ham ko'p narsa ketidan kelishi mumkin. Bir shirin 3 ta nuqta ketiga ko'p ma'nolarni qo'ysa bo'ladi. O'shaning uchun ham konsertni nomini shunaqa nomladik. O'zi nomini eshitgan o'zi muxlislarni kayfiyati ko'tarilsin degan maqsadda bir shirin deb. Mani ham kayfiyatim ko'tardi. Bir shirin. Nima yeyvorsam ekan. Abdurashid aka, adashmasam, konsertni o'tgan yilning 29-30 noyabr kunlarida bergandingiz. Albatta. Va konsert 2 kungina bo'lgan. Nega faqat 2 kun? Chunki boshqa hamkasblaringiz odatda 5 kun, 8 kun, 10 kun kamida 10 kunlab, 8 kunlab konsert berishadi. Hattoki 1 oylab konsert berganlar ham bo'lgan. Nega siz faqat 2 kun konsert bergansiz yoki muxlislaringizning kelmay qolishdan qo'rqasizmi? Yo'q, xudo xolasa u ham bo'ladi. Hozircha 2 kun bilan chegaralanib turamiz. Lekin nima deydi? Kelgusi konsertlarda xudo xolasa u kunlarni ko'paytiramiz degan rejalarimiz ham bor. Abdurashid aka, bilasizmi, ko'p kuzatishlarim natijasida umuman birinchi televideniyada ko'rganimdan buyon bir o'rnak sifatida ko'rsata oladigan ijodkorlardan birisiz. Bu mani ham shaxsiy fikrim, ko'pchilikning ham e'tirofi. Ya'ni sizni xushmuomalalar, juda ham bir muloyim inson sifatida bilamiz. Lekin shou biznesda umuman mana bu atrofdagi raqobat bilan olganda sal bir olg'irroq bo'lishni talab qilmaydimi bu soha? Qiyinmasmi sizga? Juda ham kamtar insonsiz. Endi bilmadim. Bu endi bu ko'rinish bu aslini olib qaraganda oiladagi
shu nima deydi? Berilgan tarbiya, ota-onani tarbiyasi. Qolaversa menga hech qachon bu salbiy tomonni ko'rsatmagan shu paytgacha. Xudoimga behisob shukr. Bundan keyin ham ko'rsatmaydi degan umiddaman. Mana qarang, siz hozir konsert berdingiz. Endi bu yog'iga rejalashtirilgan konsertlar, yangi qo'shiqlar to'g'risida ham hozir biz ma'lumot olmasak bo'lmaydi. To'g'ri, chunki muxlislaringizdan juda ham ko'plab murojaatlar oldik. Ular sizni ijodingizda bo'layotgan yangiliklarni aniq bilgilari kelyapti, bilishmoqchi. Shuning uchun ularga bir murojaat tariqasida o'zingizni yangi ijodingizdan, yangi qo'shiq repertuarlaringizdan yangi qanday qo'shiqlar joy olayotgani, qanday mavzularda qo'shiqlar kuylayotganingiz haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Endi nima deydi? Ijod bizning ijodimizga bir to'xtaladigan bo'lsak, aksariyat ijod sevgi, muhabbat, ota-ona qolaversa yangi mavzular haqida hozir o'ylab turibmiz. Tez kunlarda yana oldingi yilgi konsertga nisbatan bu yilga kelgusi mana xudo xohlasa endigi qo'yiladigan konsertda qolaversa keyingi qo'shiqlarimizda yana bir yangi mavzularni hozirgi paytda o'ylab turibmiz. Tez kunlarda uni ham topib muxlislarimizga havola qilamiz. Abdurashid aka, bizda bir odat bor, yangi shakllangan odat. Ya'ni barcha insonlar tanilgan shaxslar tashrif buyurishsa, o'z ijodlaridan bir kichkina bo'lsa ham, hali ovoz pardalari ochilgan, ochilmaganiga qaramasdan qiynab, iltimos bitta jonli ijro bo'lsin deymiz. Hozir menda yana savol bor edi. Shu savolimni berib olsam, keyin ularga nima deydi, ulardan bir jonli ijroda qo'shiq eshitdik. Menda savol emas, bu umuman savollarni sizga yo'llashgandi, chunki biz ijtimoiy tarmoqlarda ham o'z sahifalarimizga egamiz. Aynan shunday bir savol bilan murojaat etishgandi. Abdurashid aka, yo'ldosh necha yillardan buyon shu o'zlarini faoliyatlarini yuritadilar, san'atkor sifatida. Umuman nimadan boshlaganlar, qanday qilib bu talant, iste'dodni borligini o'zlarida his qilganlar, qanday kirib kelganlar bu san'at yo'nalishiga degan savollar bor. Nima deydi, har bitta intervyuda, har bitta o'sha nima deydi, suhbatga chaqirishganda beriladigan savol bu. Aslida san'atga kirib kelishimda sababchi men oilamizdan odamlar o'zlari boshqa soha vakili bo'lsalar ham, lekin san'at ular uchun hobbi deydi-ku. Ikkinchi mutaxassislik bo'lgan. San'atkorlar oilasida dunyoga kelganman. Bu san'atkor bo'lishim nafaqat mening orzuyim. Mendan oldin ota-onam ham orzusi bo'lgan. Kelajakda shunaqa san'atkor bo'lsa degan orzuda yoshlikdan orzu qilganmiz. Xudoimga behisob shukr shu darajaga yetib keldik. Ko'pchilikni ota-onasi o'zi farzandim san'atkor bo'lmasin deyishadi, xohlashmaydi negadir. Sizda esa aksincha ekan. Odamlar o'sha san'atkor bo'lishimizdagi astoydil harakat qilib, o'sha to'garaklarga o'zlari yetaklab borib, o'sha musiqa asboblarini o'zlari, o'sha eng yaxshilarini sotib olib, o'sha sharoitlar qilib bergan yoshligidan. Nima deydi? Men o'zimdan ham oldin odamlarning orzulari bo'lgan. Birinchi ustozingiz ham shunda albatta otam. Tengiz. Repertuaringizda nechta qo'shiqlar borligini aniq ayta olasizmi? Bu ham qiziq bizga. Muxlislar bilishadi menimcha. Ma'lumki 150 dan ortiq qo'shiq bo'lsa kerak. Negaki o'zi aslida o'zimizni shu guruh tuzib ijod qilayotganimizdagi 92 yilda tuzilgan bo'lsa shu guruh. 92 yil. Abdurashid aka, bilasizmi, siz faoliyatingizni boshlagan paytda men tug'ilgan ekanman. Qo'shiq tayyorlash shu 1997 yilda birinchi marta o'zimizning ijodimizda qo'shiq tayyorlash boshlangan. Mana hozirgi paytgacha tinimsiz o'zimizning muxlislarimizdan shu o'zimizning ijodlarimiz bilan xursand qilib kelyapmiz. Hozir mana eslatishyapti, jonli ijroda qaysi taronani biz eshitamiz? Avvalambor bugungi ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun juda ham rahmat. Mana bugun yurtimizda juda ham ajoyib kun. Ro'za Ramazon. Ro'za Ramazon kunining birinchi kuni.
yurtdoshlarimizni barchalarni chin qalbdan tabriklayman. Rahmat. Biz aslida juda ham baxtli insonlarmiz. Albatta. Albatta, hozirgi paytda butun dunyoga nazar soladigan bo'lsa, juda ham ko'pchilik bizga albatta havas bilan qaraydi. Keling, agar iloji bo'lsa, Oh, mana vatanim qo'shig'idan bir shunga ijro etamiz. Juda samimiy. Vatan to'g'risida samimiy aytilgan eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlardan biri. Vatan to'g'risida bushga keltiradigan. Albatta. Marhamat. Dunyo hayron kelarlar, o'zbegimni bilarlar, menga havas qilarlar. Oh, mana vatanim bu. Har daraxtning yaprog'i, ko'ngilginam qarog'i, onam dayin tuprog'i, oh mani vatanim bu. Bor, bog'larida bahor bor, bor, tog'larida uqor bor, bor. Tunlarda nahor bor, oh mani vatanim bu, oh mani vatanim bu. Rahmat Abdurashid aka. Bilasizmi, bu aynan dasturdan avval ham gaplashganimda xorijlik do'stlarimiz ham aynan mana shu taronani eshitsa bir O'zbekiston kelgisi keladi. Shu ashulani birdan miyasida o'ynab o'zi ham aytishni boshlab qoladi. Chunki yurtimizda ayniqsa mana o'zimda bo'lgani tog'larimizda shu Parkentgami, Beldirsoygami yoki bir go'zal tabiatli joyga chiqsak, qarab miyamizda ashula aytishni boshlab qolamiz. Oh, mani vatanim bu deb shu darajaga chiqdi. Chunki bu taronani Abdurashid aka Yo'ldoshev o'z vatanga bo'lgan muhabbatlaridan kelib chiqqan holda kuylaganlar. Nafaqat jiroda, bu yerda shoir ham bastakorni ham o'sha musiqiy bezakchi aranjyor juda ham ko'pchilikni mehnati yotadi bu qo'shiqda. Katta mehnat yotadi. Albatta shu qatorda barcha ijodkorlarimizga o'sha bu qo'shiqni bastakori ustozimiz Musoxon Nomatov ham shu fursatdan foydalanib o'zim minnatdorchilik bildiraman. Doim sog' salomat bo'lsin. Abdurashid aka, aynan erta tongdan juda ko'p insonlar hali uyg'onmasdan studiyamizga tashrif buyurganingiz, vaqt ajratganingiz uchun juda ham katta rahmat, minnatdormiz. Keyingi qo'shiqlaringiz agar mana yangi qo'shiq tayyor bo'lsa, studiyamizga taklif etamiz, premyerasini tashkillashtiraylik. Birinchi jonli efirda sizning qo'shiqlaringizni taqdim etsak, biz ham xursand bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, Abdurashid aka. Rahmat sizga. Sizlarga ham kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.